Kimdadir otdi, kim? Kim? Qonun, Nargiz Afatilla. Sizlar shu yerda bo'ling. Qarasam, opalaringning oldiga o'tasanmi?
Oldingi boraman. Aziz zana o. Bu esa Zamira. Bizani yonimizda bo'lganlar. To'g'rimi Zamira? 24 soat. Bizga xiradalik qilganlar. Ertalab uyg'otganmiz ani. Bu Mohi Nur. Bu esa farzandlar. Baxtiyor Safarov. Ziratchi rejissyori, qani bu? Mana. Bizani doim urishardi. Baxti. Kirib qoladi. Baxti intervyu bering. Qalays, yaxshimisiz? Zumsiz? Charchamayapsizmi? Ne qarib qoldingiz, Baxti? Qaridingizmi? Qaribdi. Ziratcha meni qaribdi. Aynasa kim? Aziza qaribdi. Laziza ham? Laziza ham qaribdi. Yana kim? Kim? Ne qaribdi? Mohi, bizni qaribdimiz, kelamiz. Hurri! Demak, biz uchalamiz finaldamiz. Qaysar. Aycan, Halis. Yangi tilaklaringiz. Hammaga baxt omad. Bo'ldimi? 15 millionchi? 15 millionchasin. Tak, devochki, привет. Yangi tilaklar. Hayar galgiring, meni ush bilan o'ra, Baxti. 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 Halena, devochki. YouTube-ga. Sizlar 21 kuni final. Kim g'olib bo'ladi Zirabchida? Bilmayman. Nimaga? Aniqmas hali. Mayti 16 dekabrdan boshlab ovoz berishligi mumkin. Lazizaga. Laziza shu qizga ovoz beringlar. Sizga qo'yamiz. Aziz, nima deb o'ylaysiz? Siz aytasizmi? Конечно, nima aytaman? 15 million kimga? Menga. Siz aytasizmi 15 millionni? Baxti. Nega bilmaysiz? Aycan, 15 million kim aytadi? 15 million. Qornimda mana. Yaxshi bo'ldi. Qalis. Dilfuz yangi qiz. Sizlar sig'ilachda qizlar. To'g'risini ayting. Ayniqsa xafa qilishdi. Keyin o'rtoq ketishdi. Lekin men xafa qilmaganman. Hech kim o'sha videolar yo'qolib qoldi. Aycan bilan tepishib ketgan joylarimiz bor. Yo'q, lekin sadrga kirmagan. Va. Tupoy da o'sha urmoqchi edi. Mohi qalay? Eng yomon ko'rganim
Запольская. Запольская. Бу видео. Open guns там ячи. Рахская. Ketamizmi? Ketamizmi? Jamsh Hojiniyozov zirapchi muxlisimisiz? Yoqdimi? A, da, da. Mani tarbiyasiz deb nimaga o'qidingiz? Unaqa. Aytmadingizmi? Baxti bu zo'r qiz, unaqa o'qib olmayman deb. Mana mana shu Baxti mani tarbiyasiz deb chiqaryapti. Shu nima mana qildinglar? Mavuz yaxshi qizman-a? Jamshda keting. Zo'r yaxshi inson. Layza shu qiz tarbiyali qiz, to'g'rimi? Baxti to'g'risini ayting, tan oling. Ayta olmayman. Yaxshi qizman-u? Aynan qanaqaligini juda ham yaxshi bilasiz. Men aytmasam ham. Yaxshi qiz deb qo'ying. Mana hozirgi syomkada ham yelkalarini ochib kelgan. Yaxshi ko'r. Oy, ana, buni kel. Mana bunda ham xuddi shu, mana. Zilada ham mana yelkasi ochib. Bilmaydim. Eng yopig'i o'zim keldim. Qarang, zo'r ko'ynglarda. Siz uchun. Mana eng yopig'i bo'ldi. Mana eng yopig'i. Ha. Bo'ylar bilan keldim. Kelamiz qora ko'ynadamiz, ha? YouTube-ga qo'yaman. Zapolskiyani raqsi deb. Men qo'yaman. O'zingiz kelyapsiz. Ha? O'yna, o'yna. O'yna, o'yna. Sekin asta. Yaxshi-da? Mohir yerga tegadigan qiz bo'lsang, o'ynama unaqa. Kiyov bola jahl chiqadi. Kiyov bola. Uf, ketdik tansa. Kiyov bola uchun. Ayja? Nima gap? Hamma sirni ochmaymiz. Darakchida ko'rasiz. O, itini qildingizmi? Ertaga payshanba, payshanba. Bilmayman. Payshanba kuni darakchini o'qiymiz. Payshanba, ertaga. Telefon